Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan soha iqtisodiyot va menejmenti fanining 7-chi mavzusi avtomobil transporti korxonalari ishlab chiqarish xarajatlari to'g'risidagi ma'ruzani tinglaymiz. Bu ma'ruzani tinglash jarayonida va o'rganish jarayonida quyidagi rejalarga bo'lib o'rganamiz. Ya'ni ishlab chiqarish xarajatlari, ularning mohiyatlari, xarajatlarning tasniflanishi, tashish tannarxi, uning strukturasi, tashish tannarxini kamaytirish yo'llari xususida siz bilan to'g'risidagi ma'lumotlar bilan tanishamiz. Hammamizga ma'lumki, bu korxonalar faoliyat yuritish jarayonida ular moddiy va pul xarajatlarini sarflaydilar. Korxonaning umumiy xarajatlari ichida ishlab chiqarish xarajatlari yuqori salmoqqa ega bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bunda asosan ishlab chiqarish xarajatlari majmuyasi avtotransport korxonasiga tashish xizmati ko'rsatish va boshqa faoliyat qanchaga tushishini ko'rsatadi. Ya'ni mahsulotni ishlab chiqarish tannarxini tashkil etadi. Demak, mahsulotni tannarxi bu, demak, korxonalar xo'jalik faoliyatini ifodalovchi sifat ko'rsatkichi bo'lib hisoblanadi. Korxonalar faoliyatini hamma tomonlarini, ya'ni ishlab chiqarish va moliyaviy tomonlarini aks ettiradi va ularni ish samaradorligini ko'rsatadi. Mahsulot tannarxi deganda biz nimani tushunamiz? Mahsulot tannarxi deganda asosan mahsulot ishlab chiqarish, sotish va korxona moliyaviy faoliyati bo'yicha barcha xarajatlarni pul orqali ifodalanishi tushuniladi. Bozor iqtisodiyoti sharoitida mahsulot tannarxini o'rganishni ahamiyati bu turli xil mulkchilik shakllarida ish yuritayotgan korxonalar uchun juda ham muhim bo'lib hisoblanadi. Mahsulot tannarxini arzonlashtirish bu jonli mehnat hamda buyumlashgan mehnatni tejashni aks ettiradi. Foydani ortishini ta'minlaydi. Mahsulotni bahosi hamda foydani bahosi va tashish tariflarini arzonlashtirish imkoniyatini beradi. Mahsulotning ishlab chiqarish tannarxi hosil qiluvchi xarajatlar ularni iqtisodiy mazmuniga ko'ra asosan quyidagi elementlarni o'z ichiga oladi. Ya'ni ishlab chiqarish moddiy xarajatlari, ishlab chiqarish xususiyatiga ko'ra, demak, ishlab chiqarish xususiyatiga ega bo'lgan mehnatga haq to'lash xarajatlarini, ishlab chiqarishga tegishli bo'lgan ijtimoiy sug'urtaga ajratmalarni, asosiy fondlar va ishlab chiqarish ahamiyatiga ega bo'lgan nomoddiy aktivlar amortizatsiyasini hamda ishlab chiqarish ahamiyatiga ega bo'lgan boshqa xarajatlarni o'z ichiga oladi. Ishlab chiqarishni moddiy xarajatlari tarkibiga esa quyidagilar kiradi. Ya'ni xizmat ko'rsatish yoki mahsulot tayyorlashda zarur bo'lgan komponent hisoblanadigan xom ashyo materiallar kiradi. Bunga asosan texnologik maqsadlar, binolarni isitish, barcha turdagi energiyani ishlab chiqarish uchun sarflanadigan chetdan sotib olingan yoqilg'ilarni hammasini o'z ichiga oladi. Boshqaruv usullarini, ishlab chiqarish va mehnatni ilmiy tashkil etish bu mahsulot tannarxini arzonlashtirishni asosiy yo'llari bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bunda xo'jalik hisobini takomillashtirish, ishlab chiqarish asosiy fondlardan foydalanishni yaxshilash, moddiy resurslardan tejab-tergab foydalanish, ishlab chiqarishni boshqarish va unga xizmat qilish, ko'rsatish xarajatlarini kamaytirish va xo'jasizlikka qarshi kurashish kabilarni o'z ichiga oladi. Asosiy vositalar, ya'ni ishlab chiqarish ahamiyatiga mahsulotlar va ishlarni ishlab chiqarish tannarxini hosil qiluvchi xarajatlar ularni iqtisodiy mazmuniga ko'ra
quyidagi elementlarga bo'linadi. Ya'ni bu yerda demak, ishlab chiqarish moddiy xarajatlari, ishlab chiqarish xususiyatiga ega bo'lgan mehnatga haq to'lash xarajatlarini o'z ichiga oladi. Demak, ishlab chiqarishda tegishli bo'lgan ijtimoiy sug'urtaga ajratmalarni o'z ichiga oladi. Asosiy fondlar ishlab chiqarish ahamiyatiga ega bo'lgan nomoddiy aktivlar amortizatsiyasini o'z ichiga oladi hamda ishlab chiqarish ahamiyatiga ega bo'lgan boshqa xarajatlarni o'z ichiga oladi. Ishlab chiqarish moddiy xarajatlari tarkibiga biz quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Xizmat ko'rsatish yoki mahsulot tayyorlashda zarur komponent hisoblangan, demak, xom ashyo va materiallar, ishlab chiqarish zaruriyatlari uchun sotib olingan materiallar, ta'mirlash uchun ehtiyot qismlar, moslamalar va boshqa mehnat buyumlari. Texnologik maqsadlar, binolarni isitish, barcha turdagi energiyani ishlab chiqarish uchun sarflanadigan chetdan sotib olingan yoqilg'ini barcha turlarini. Korxonani texnologik va transport va boshqa ishlab chiqarish, shuningdek, xo'jalik zaruriyatlariga sarflanadigan, sotib olinadigan barcha turdagi energiyalarni kiritamiz. Tabiiy kamayishni me'yor chegarasidagi moddiy resurslarni kamomadi va buzilishlardan yo'qotishlar ham ishlab chiqarishni moddiy xarajatlari tarkibiga kiradi. Ishlab chiqarishni mehnatdagi haq to'lash xarajatlariga esa quyidagi moddalar kiradi. Ya'ni bu yerda korxonada qabul qilingan mehnatga haq to'lash shakl va tizimlariga muvofiq ishbay haqlari, tarif stavkalari, mansab lavozim maoshlari asosida haqiqiy bajarilgan ishlar uchun ishlab chiqarishdan hisoblangan ish haqi kiradi. Amaldagi tartiblarga ko'ra rag'batlantiruvchi to'lovlar, jumladan ishlab chiqarish natijalari uchun mukofotlar, tarif stavkalari, akladlar, kasb mahorati uchun qo'shimcha ustama to'lovlarni o'z ichiga oladi. Ish rejimi va mehnat sharoitlari bilan bog'liq tovon to'lovlari, jumladan tungi ish vaqti, ish vaqtidan so'nggi to'lovlar ham o'z ichiga oladi. Asosiy vositalar va ishlab chiqarish ahamiyatiga ega bo'lgan nomoddiy aktivlar amortizatsiyasi bo'yicha xarajatlar tarkibiga quyidagilar kiritiladi. Ya'ni asosiy ishlab chiqarish fondlarini dastlabki tiklash qiymatidan kelib chiqib hisoblangan amortizatsiyalar summasi, leasing bo'yicha va belgilangan tartibda tasdiqlangan normalar, qonun hujjatlariga muvofiq amalga oshiriladigan jadallashtirilgan amortizatsiya, ishlab chiqarish ahamiyatiga ega bo'lgan nomoddiy aktivlar eskirishi har oyda, ya'ni xo'jalik yurituvchi subyekt tomonidan dastlabki qiymati va ulardan foydali foydalanish muddatidan kelib chiqib foydalanadigan mahsulotdan narxiga tegishli bo'ladi. Bunda foydali foydalanish muddatini aniqlash imkoni bo'lmagan nomoddiy aktivlar bo'yicha eskirish normasi 5 yil hisobiga belgilangan bo'lib hisoblanadi. Ishlab chiqarish tusidagi boshqa xarajatlar tarkibiga biz quyidagilarni kiritishimiz mumkin. Ya'ni ishlab chiqarish jarayoniga xizmat ko'rsatish xarajatlari, ishlab chiqarish xodimlarini belgilangan ishlab chiqarish jarayoniga tegishli bo'lgan xizmat safarlariga yuborish bo'yicha normalar doirasida va ulardan ortiqcha xarajatlar, ishlab chiqarish xodimlarini va ishlab chiqarish aktivlarini majburiy va ixtiyoriy sug'urta qilish xarajatlarini o'z ichiga oladi. Ishlab chiqarishni ichki sabablariga ko'ra bekor turishlar tufayli yo'qotishlar, mahsulotning majburiy sertifikatsiya qilish xarajatlari, ishlab chiqarish jarohatlari tufayli mehnat qobiliyati yo'qolishi munosabati bilan tegishli vakolatli organlarning qarorlari asosida va qarorlarisiz to'lanadigan nafaqalar, umumiy foydalaniladigan yo'lovchilar transporti,
Xizmat ko'rsatmaydigan yo'nalishlarda xodimlarni ish joyiga olib borish, olib kelish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlarni o'z ichiga oladi. Demak, mahsulot tan narxini ifodalovchi ko'rsatkichlarni eng muhimi bu, demak, 1 so'mlik mahsulot uchun qilingan xarajat, ya'ni ishlab chiqarish tan narxini mahsulotni ulgurchi bahosiga bo'lish orqali topiladi. Bu orqali, bu ko'rsatkich orqali qilingan xarajatlarni samaradorligini aniqlash mumkin bo'lib hisoblanadi. Agar biz quyidagi jadvalga qaraydigan bo'lsak, ya'ni ishlab chiqarish xarajatlarini hisobga olish va tahlil etishni uslubiy me'yoriy shakli bu O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tomonidan 1999-yil 5-fevralda tasdiqlangan 54-sonli mahsulot bajarilgan ish ko'rsatilgan xizmatlarni ishlab chiqarish tan narxi mahsulot ish bajarish va xizmat ko'rsatish ishlab chiqarish sotish xarajatlari tarkibi moliyaviy natijalarni shakllanish tartibi to'g'risidagi nizom bilan belgilanadi. Shunga ko'ra avtotransport korxonalari ishlab chiqarish xarajatlarini rivojlantirish maqsadida buxgalteriya hisobi va hisobotida uni yo'nalishlari bo'yicha guruhlarga ajratish maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi. Ya'ni bunda xarajatlarni biz iqtisodiy elementlari bo'yicha, kalkulyatsion moddalari bo'yicha guruhlarga bo'lamiz. Agar biz quyidagi jadvalga qaraydigan bo'lsak, ishlab chiqarish xarajatlarini iqtisodiy elementlar va moddalar bo'yicha quyidagicha turkumlanadi. Ya'ni ishlab chiqarish xarakteridagi bevosita, bilvosita moddiy xarajatlar, demak, bularga kalkulyatsiya moddalari bo'yicha yoqilg'i moylash materiallari, texnik xizmat ko'rsatish, ta'mirlash, avtoshina va boshqa moddiy ashyolarni o'z ichiga oladi. Ishlab chiqarish xarakteridagi bevosita va bilvosita xarajatlar esa mehnat haqi xarajatlariga asosiy ish haqlari, qo'shimcha ish haqlari, ish haqiga ustamalar kiradi. Ishlab chiqarishga taalluqli, demak, mehnat haqidagi ajratmalarga, demak, ijtimoiy ta'minot bo'limiga, kasaba uyushmasiga boshqa ijtimoiy majburiy to'lovlar kiritiladi. Asosiy vositalar va nomoddiy aktivlar amortizatsiya, eskirish xarajatlari tarkibiga asosiy vositalarning eskirishi, nomoddiy aktivlarning eskirishi, asosiy vosita va nomoddiy aktivlarning ijara haqlari kiritiladi. Ishlab chiqarish xarakteridagi boshqa xarajatlarga turli ishlar va xizmatlar, soliqlar, yig'imlar va hokazolarni kiritishimiz mumkin. Xarajatlarning elementi bo'yicha guruhlarga ajratishdan maqsad nima? Asosan ularni tuzilmasi va dinamikasini nazorat qilishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Xarajatlarni elementlari bo'yicha tahlil qilish natijalariga muvofiq material sig'imi, mehnat sig'imi va fond sig'imi darajalari bo'yicha tan narxni pasaytirish imkoniyatlarini aniqlashimiz mumkin. Bularni tahlil etish va ko'rib chiqish jarayonida jami xarajatdagi har bir elementni tutgan salmog'i aniqlanadi. O'tgan yildagisi hamda rejadagi ko'rsatkichlar bilan taqqoslanib, ularni o'zgarish sabablari aniqlanadi. Ya'ni mahsulot ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan xarajatlar tarkibini, demak, iqtisodiy elementlari va ularning moddalari bo'yicha tarkibiy o'zgarishlarini ham ko'rib chiqib, maqsadga muvofiq bo'lib hisoblanadi. Hammamizga ma'lumki, demak, har qanday ishlab chiqarish istimoldan oldin ta'minotni talab, taqsimotni talab qiladi. Bunda, demak, avvalo qiymat shaklidagi taqsimot amalga oshirilib, mahsulot shu qiymatlar hissasiga qarab taqsimlanadi. Ya'ni bu yerda qiymat taqsimoti o'z navbatida turli pul manbalari va jamg'armalarini yuzaga keltiradi. Masalan, shu yuqorida aytilgan fikrlarimizni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, moliya bu davlat, korxona, birlashma va boshqa tashkilotlar hamda mehnatkashlarni moddiy, ijtimoiy, madaniy talablarni qondirish uchun zarur bo'lgan pul mablag'lari bo'lib hisoblanadi. Avtomobil transporti mahsulotini, demak, tan narxi bir birlik mahsulotga to'g'ri kelishi bilan o'lchanadi. Ya'ni avtotransport mahsulotlari
bu yük taşıdı tonna kilometr va yo'lovchi tashida yo'lovchi kilometr yoki yengil avtomobil taksilarda pulli kilometr bilan o'lchanadi. Avtotransport mahsulotini tan narxi umumiy xarajatlarni tonna kilometrga, yo'lovchi kilometrga, pulli kilometrga nisbati bilan aniqlash orqali topiladi. Ya'ni quyidagi formulalarda yük taşıyıcı avtomobiller için itibarımızı karatadigan bo'lsak, bir de umumiy harajatlarni transport mahsuloti harajatiga bo'lish orqali tonna kilometrga bo'lish orqali topiladi. Demak, avtobus demak, korxonasi uchun ham mana formulada keltirilgan yo'lovchi, demak, yo'lovchini umumiy tashilgan yo'lovchilarni, demak, bu yerda yo'lovchi kilometrga bo'lish orqali topiladi. Yengil avtomobil taksilar uchun esa yengil, demak, barcha tashilgan yo'lovchilarni, demak, pul kilometrga bo'lish orqali topiladi. Demak, umumiy xarajatlar quyidagi moddalar bo'yicha hisoblanadi. Bu yerda, demak, haydovchilarning ish haqi ijtimoiy sug'urta inobatga olgan holda hisoblanadi. Avtomobil yonilg'ilar uchun xarajatlar hisobga olinadi. Moylash va foydalanish materiallari xarajatlari hisobga olinadi. Texnik xizmat ko'rsatish va joriy ta'mirlash uchun xarajatlar hisobga olinadi. Avtomobil shinalarini qayta tiklash va ta'mirlash uchun xarajatlar hisobga olinadi. Transport vositasini amortizatsiya xarajatlari hamda ustama xarajatlari hisobga olinadi. Agarda biz bu yerda transport mahsulotining to'liq tan narxini topadigan bo'lsak, unda biz avtomobilni ishlatish bilan bog'liq bo'lgan umumiy xarajatlarni, ortish, tushirish xarajatlarini, demak, transport mahsuloti tonna kilometrga bo'lish orqali, mana shu formulada keltirilish orqali biz nima qilamiz? Topamiz. Demak, mahsulot tan narxini pasaytirishni asosiy mana bugungi kunda mana xo'jalik yurituvchi subyektlarni iqtisodiyotimizda yetakchi tarmoq sohalarida mahsulot tan narxini kamida 20-30% kamaytirish chora-tadbirlari hukumatimiz qarorlarida belgilangan. Demak, bizning fikrimizcha tan narxini pasaytirishni asosiy quyidagi yo'nalishlarda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni demak, bu import qilinadigan resurslarni narxlarini qayta ko'rib chiqish, pasaytirish, mahalliy xom ashyo materiallardan foydalanish darajasini ko'proq oshirishimiz lozim. Foydalanilmayotgan ishlab chiqarish quvvatlarini konservatsiya qilish lozim. Materiallar sarfi me'yorlarini pasaytirish lozim. Mahsulotlarni ishlab chiqarish, tashish texnologiyasini takomillashtirish hamda albatta ma'muriy boshqaruv xodimlar sonini qisqartirishni taqozo etadi. Demak, xulosa unda aytadigan bo'lsak, bu mahsulot ish xizmatlarini ishlab chiqarish tan narxi, demak, ishlab chiqarish yoki qayta ishlash jarayonida ishlatilgan tabiiy resurslar, xom ashyo materiallar, yoqilg'i, energiya, asosiy vositalar, ya'ni ularning amortizatsiyasi, mehnat resurslari va boshqa ishlab chiqarish bilan bog'liq bo'lgan, demak, xarajatlarni nimasi ekan? Qiymat ko'rinishi bo'lib hisoblanadi. Hurmatli talabalar, biz demak shu bilan ma'ruzamiz nihoyasiga yetdi. Siz ma'ruza matnini o'qiysiz, takrorlaysiz, barcha berilgan topshiriqlarni bajarasiz va amaliyot topshiriqlarini bajarasiz. Demak, amaliyot topshiriqlarini bajarish jarayonida ham siz o'z bilimlaringizni mustahkamlab borasiz. E'tiboringiz uchun tashakkur.